Assalomu alaykum azizlar. Ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari. Sizlar bilan oynay jahon orqali didorlashmoq baxtiga muyassar etgan Tangri taologa hamd va sanolar aytib ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, dunyoda ota-onadan ulug' aziz mu'tabar zot bo'lmasa kerak. Axir ular barchamizni bir parça etligimizdan tarbiyalab, voyaga yetkazib, bizni komil inson qilish uchun qancha kurashgan, mehnat qilishgan. Biroq guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlardek, afsuski oramizda o'z padari buzdirvorni, valideyi muhtaramalarni qarigan chog'da xor qilib qo'yayotganlar ham bor. Bilasiz, ko'rsatuvimiz nomiga ko'plab maktublar keladi. Ana shu maktublarni bittasi menga juda qattiq ta'sir qildi. Men hozir sizlarga ana shu maktubdan o'qib beraman. Assalomu alaykum, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuv ijodkorlari. Men Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan Jasur otaman. Yoshim 70da. Mana shu yoshda sizlarga maktub yozib, yoshligimda qilgan xatolarimni, keksayganda boshimga tushgan og'ir kunlar, xo'rliklar haqida sizlar bilan dardlashgim keldi. Bu dunyoda hech bir gunoh jazosiz qolmas ekan. Sizlardan iltimos, mening boshimdan o'tgan voqealarni ekranga chiqarsangiz, toki menga o'xshab mansabga o'ch odamlarga saboq bo'lsin. Azizlar, biz birodarimizning iltimoslarini inobatga olib, ularni boshdan o'tgan voqealarni ekranga ko'chirdik. Otası, umid geldi şekilde. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Oyi, qanday o'tiribsiz o'zi? Padari buzrukvorimni ahvollari qalay? Bu pensiyalarni ko'rpani tagiga yashirib o'tiribsizmi, ota? Xullas, menga men bu puldan kerak bo'ldi. Berib turasizmi, ota? Ha? Bolam. Yana ich uchun so'rayapsanmi, xullas? Siz bosh aralashmang, tushundingizmi? Gap berganda gapirasiz. Va bola, onangga bunaqa muomala qilma. Kim huquq berdi senga onangga bunaqa muomala qilishga? A sening bir parcha etligingdan shu yoshga keltirib, sendan ko'rgani shu bo'ldimi? Otasi o'zingizni bosing, jon otasi, mayli. Mayli, meni hurmat qilmasa qilmasin, lekin janjal chiqarmanglar. Ko'rmaysanmi turishini? Oyi, siz aralashmang dedim sizga. O'zingizni janjal qilmang, qo'lingizni siltama, qo'lingni. Bo'ldi. Dadam. Menga boqqaningizni mendan qilmang, tushundingizmi? Otasi! Bolam. O'tiring. Menga qarang. Menga qarang. Mana bu uyda yashayotganingizga shukr qiling. Ko'chaga qaytasam nima qilasiz? Jonga tegdi hammasi. Onasi. Oh.
narsalar yine yığıştır. Buran joyga sığarmız. Men koy urin otası. Mingden ming rozuman. Bugundan boshlab bu xona sizniki. Yaxshilab joylashib oling. Agar biron nima kerak bo'lsa, mana shu joyda tugmacha bor. Esiz hamshiralar keladi. Siz yaxshilab joylashib oling. Xo'p, qizim. Bemalol. Rahmat. Xo'p, bo'ladi. Bu dünyada hiç narsa kıyametke kalmasakam. Günahlarım şu kadar ağır ki badaliyam şunge yaraşak. Ey Xudo! Menge beriyatken azaplarınge minden min razımam. Oğlum ya insaf ver. Assalomu alaykum otaxon. Yaxshi joylashib oldingizmi? Va alaykum assalom. Bizga choy olib kirdi-da. Ko'zimizga qaramasdan yerga qarab turibdi-ya. Ko'zini yerdan uzmagan bo'lsa, ko'zi g'ilaydir-da. Hazling qursin-a. Menga qara. Bugun ishdan chiqqaningdan keyin albatta o'sha qiz bilan uchrashgin. Shundaymi? Oyijon, o'z zavora qildi, nima qilasiz? Undan ko'ra men yoqtirgan qizni uyga sovchilikka boring. Olam bilishdim. O, menga qara. Men rozi bo'lsam-chi, otang rozi bo'lmaydi. Kimsan? Abdushoir Zufarovich, a? A ula kim? Oddiy bir beva, farrosh ayol. Ishqlar bilan quda bo'lamizmi? O'ylab gapirsang bo'lmaydimi? Unday bo'lsa, o'g'lingiz ham hech qachon uylanmaydi. Shuni yaxshilab quloqingizga qo'yib oling. Nima? O jasur! O menga qara, jasur! To'xta! Ajratsa bo'ladi. Shuni yo'lini qilib bera olasizmi? Jeringdan ko'proq tashlasangiz, kerak yo'q. Muammosiz aylanay. Buyog'idan xavotir olmang. Voy qancha so'rasangiz beraman. Faqat shularni ajratib, shu bir-birini ko'rmaydigan qilib bering. Qizingizga Shuhratni nimasi yoqmayapti? Ichmasa, chakmasa, yomon yo'lga yurmasa. Men ham tushuntirdim, aytdim. O'zimizni tengimiz bo'lsa, bundan yaxshisini topa olmaysan dedim. Yo'q, tegmayman deb turib olgan bo'lsa, nima qilamiz, ha? Ko'nmayapti. Oyi, aytib qo'yay. Hurmatimizni qilib, ostonamiz xatlab kelgan sovchilarni qaytarib bekor qilyapsiz. Men ham seni tarafingman, senga o'xshab o'ylayapman. Men ham tushuntiryapman, aytyapman. Ko'nmayapti. Nima qilay, qo'limizdan nima keladi, o'g'lim? Aytib qo'yay, oyi. Agar Shuhratdan boshqasini tanlab, keyin eshigimizni qoqib keladigan bo'lsa, umuman kirgizmayman. Aytib qo'ying qizingizga. Uchrashdingmi, o'g'lim? Ishlar bilan bo'lib uchrasha olmadim-da. Menga qara.
ko'p paysarga soma. Bo'ladigan ishni vaqtida bo'lgani yaxshi. Hammasi vaqt soati bilan de. Xo'p, bormi? Borgin, uchrashgin, gaplashgin. Shunday bo'lsa. Telefon qo'ng'irog'i. Onasi bor, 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 telefon qilish kerak edi menga. Olmadi. Men ko'p tura olgan, siz yig'. Rahmat, rahmat. Qani, qani, qani. Bismillah. Uçup kaptı mı ha? Boptu ki kılar. Vay. Yakşı. Menge karayın. Kaysı buranı aldıyız? Kaysı buranı duru aldım. Ne miydi? Yo. Kaliye. Üç taligini aldıyız mı? İki taligini aldıyız mı? Ya iki taligini. İki taligini. İki tali buniki. Üç tali sizinkiydi dedesi. Anneme farkı var ona. Adamga yo ichiga magis bilan yo yer yong'og'idan ko'proq solib deyman. Ha? Ey, bari. Lekin qo'ling dard qo'ymasin. Bugungi taomim juda ham ajoyib chiqdi lekin. Ajoyib. Ol o'g'lim, ol. Ajoyib bo'pti. Rahmat, bizlar bo'lmasin. Yaxshi. Men roziligimsiz. Bu to'yga qanday qilib rozi bo'ldingiz, aka? Seni. Unisini so'pog'ida deng, bunisini o'pog'ida deng. Oxiri seni baxtingni o'ylab shu ishni qildik. To'g'ri. Meni baxtli emas, bebaxt qilasiz. Oyi. Ertadan to'yi harakatini boshlang. Tushundingizmi? Bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Oyi. Qizim, akang seni baxtingni o'ylab shunday qilyapti. Men ham otangga ko'ngilsiz bo'lib turmushga chiqqanman. Muhabbat keyin keladi qizim. Kuna qolgan. Axir qanday qilib yashayman? Yaxshi ko'rmagan odamim bilan. Voy Shuhrat juda ham aqlli, esli, xushli yigit. Ko'z oldimizda katta bo'lgan qizim. Jasur aka nima bo'ladilar? Axir Jasur akamda ko'nglim bor. Jasur aka yana ota-onasi seni ikki dunyoda ham kelin qilib olib ketmaydi. Voy boyiga boqar, suv soyga oqar degan gap bor qizim. Şu tomonini ham o'ylaginda. Mana qara. Endi bu yog'ini o'g'lingga yotig'i bilan tushuntirasan. Bilib qo'y. Gap bitta. O'rtada labz degan narsa ham bor. Nima degani bu? Menga qara. Yotig'i bilan tushuntir. Oldinga ol, gaplash. Lekin keyingi haftaga to'yga o'tkazib yuboramiz. Nimasi? Nima deysan yana? Gapir, tushuntir hammasini. Men so'z berib qo'yganman axir ularga. Yaxshi oila, necha marta aytdim senga buni. Tushuntir, tamam, başka gap bo'lishi mumkin emas. Endi nima qilamiz? Men senga aytganman. Bir-birimizdan ayro bo'lmaymiz. Surayyo. Men bilan shar'iy nikohdan o'tishga rozimisan? Uchta o'g'ildan keyin Zarinaxon yolg'iz qizimiz tug'ilgan. Biroz erkaroq o'sgan. Endi o'g'lingizni yoqtirib qopti. Shuning uchun g'ururimni bir chetga surib qo'yib, yo'q deya olmadim. Lekin bu gaplarni gapirishimdan maqsad o'zbekchilik, kelin borgan joyda qaynona, qaynotasining xizmatini qilish kerak, qo'l supurish kerak, salom sarg'in jon sarishda. Meni qizim qo'lini sovuq suv urmagan, to'g'rimi? Voy, biz uyda nima ish ham bor edi? Qolaversa, hamma ish o'zimdan ortmaydi. Kelinimiz shu o'g'limizdan baxtli bo'lib tinchgina yashasa bo'ldi, xolos. O'zini qo'llari ham shirin, pazanda, uni ustiga uydagi ro'zg'or ishlari qo'l oyog'i chaqqon, hech narsa o'zidan ortmaydi. Ha, yaxshi, yaxshi. Hali bir iltimos bor edi. Eshitaman. Bir o'g'limizni qo'llab, quvvatlab yuborasiz-da. Ha. Endi o'g'lingiz bizga begona emas. Yo'q, xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Rahmat, rahmat. Faqat qizimizni baxtli qilsa, biz rozimiz. Rahmat. Rahmat. Surayyo.
Turakal kızım, ovqat tayyor bo'ldi. Bo'ldi ko'p arazlamagin kızım, tur. Voy. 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 Voy shurim, mana buni o'qib ko'rgan. Boshqasi bilan qochib ketibdi singling. Mahalla kuy oldida. Karındaşlar oldu da şarmanda bulduk, ayı şarmanda bulduk. Şimdi de bakalımız oğlum, şimdi de bakalımız. Kimdi ki o da buldu ya da? Yok, ben de kara. Hani gidip podadan onda çay çıkarmayalık. Sekin bari kudurup görüyelik. Yaşlıyı kıyan bilmeyen. Hayırdan kıdırasız. Topup, op gelemiz. Yaşırıngan joyini bilsek kıdırardık. Bu mesela militiyeye verelim. O'zingiz beraverin. Men bunaqa singildan kechdim. Agar keladigan bo'lsa ham eshikdan kirgizmayman. O'zingiz qidiring. Tishlayma. Xafasan. Onamdan xavotirdimi? U yoqda akam. Assalomu alaykum oyijon. Voy, Jasur, jon bola. Qayerlarda yuribsan? Bu onam xavotir oladi demaysan? Sağlıklarınız yakışır mı? Oy, böyle mi? Hı. Yakışık geldi iyi mi? Şu dizisiz Aycan, bu aylar bundan dakika çıkıyor değil. Çünkü telefon kullanmam. Üzür Aycan'ı, hemen. Geçelim. Vay! Zor yengeyi var. Hı. Çeyrekirken, hala sen de bir yer. İlgeci, kongul işi taktır kıma gereken. Bana sarp ağlarız. Kan da olsa uşan da oturuptu. Şunu içerken de kız saklayınca tuz saklayındır. Halı maniyem oğlum ki bunların yaş kızla uçuruydu, o da halesi. Me yakara bu kanı kalsa, oğlun kayırda kalsa. Namınca bakma klasız. Ay yine erdeki toyu böyle diyen böyle. Akelim bola bilan uya bola da aylanib yurishgandir dadasi. Ay kecha ham kech keldi. Bir og'iz gapirmaysan. Xavotir olmang, keladi hozir. Bundan ko'ra-chi dadasi. To'yga keladigan mehmonlarning ro'yxatini ayting, bitta-bitta yozib oling shularni. Ha, aytgandek. Boya Qudus telefon qildi. Voy, Dasturxonni juda ham chiroyli qilinglar. Mehmonlarning oldida uyalib qolmang. Xarajatdan qochmanglar. Ja bo'lmasam, o'zim yordam beraman. Ana, ana ko'rdingmi? Ana shunaqa obro' e'tiborli, hurmatli tanti qudadi bular. Ajoyib. Hali ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Ularim yaxshi bo'lsa, ularim yaxshi bo'lsa. Dadasi keladi. Bitta-bitta. Ha, bitta oiladan bitta. Ha, bo'ladi. Odam ko'paytirmaydi. Bo'ladi shunaqasi. Aytingchi. Nima yeymayapsan? Nimagadir nima yesam qo'ynim aynavatdi. Hech narsa yoqmayapti. Yo'lmayman boshqa. Oxirgisi shuni yeb qo'ygin. Yo qolgin? Yo'q. Sen yaxshimi? Bilmayman. Nimagadir yomon qo'ynim aynib ketyapti. Hidiga umuman chidolmayapman. Ovqat hidiga ham hech narsa yoqmayapti. Bular bekorga emas, Surayyo. Hozir, hozir. Tinchlikmi o'lim? Bu qiz kim? Oyijon keldingiz.
Nima? İçkəyə girib afırca gəbləşəmiz. Otursam içim kıyıp giderdi. Adam oldum Sinem, adam oldum. Buyurun opacan, hal hamasi yaxşı boladı. Uşanda bir parça gire beni kıdırmaylar. Ne kettim bu gözgen kovazı, anam yerine yattı. Hal hamasi yaxşı boladı. Küganiz bilan faydası yok. Kayandalıkını bilmesem. Oğlumga bildirmasdan qidiryapman. Lekin qayerda, qaniydi qayerdaligini bilsam. Hech qayerdan topa olmayapman. Ona qildim, meni ona qildim. Oy, menga qara, o uyatsiz. Oğlumga deyasan. Uyga olib kelsa indamay qabul qilishadi deb o'yladingmi, ha, sharmanda? Qani yo'qol uyingdan. Yo'qol uyingdan gapirasiz. Bunda gap yo'q. Elchim tursan. Qani bu atlas. E butun mahalla kuy, qo'li qo'shni oldida bizni sharmanda qilding. To'ppa to'g'ri. Qay sendagi o'g'ilga. Qani, vaqt yo'q. Vaqt yo'q. Sharmanda qilasizlar. Qo'y, vaqt yo'q. Qani ketsin uyga, ketsin. Vaqt. Hech qanday meni bosma, qarayni ko'rmay. Vaqt dedim. Oyjon, agar uni keldim deb qabul qilmas ekansiz, meni o'g'lim demak. U meni xotinim, undan voz kechmaydi. To'xta. Jasur! Oyjon, qarang, choyni qaysi qo'lda uzatadi? O'ng qo'ldami, chap qo'ldami? Shu jonga tegdingdek shu choying bilan. Bitta shu choy uzatishni o'rganaman deb kechadan beri ovorasan. Endi oyi, borgan joyimda uyalib qolmay deyman-da, oyjon. Undan ko'ra qarab turing, yaxshi uzatyapman, oyjon. Nima? Sen uyiga xizmatkor bo'lib boraman deb o'ylayapsanmi? Voy, tovba qildim men. O'zi bizga umuman mos xonadon emas u xonadon. Shoshilib shu kun tanlab oldinglar. Biz oilamizga ularning oilasi umuman mos kelmaydi. Ular bizdan past tabaqa. Oyi, yana boshladingizmi? Axir aytganman-ku. Jasur akani yaxshi ko'raman. Shu yaxshi ko'rsam. Yopiqli qozon, yopiqlicha turgani maqul. Meni qara. Qudalarga bildirmagan holda bir amallab tezlik bilan to'yni o'tkazib olaylik. Keyin bu yog'i bir gap bo'lar. O'ylab ko'ramiz bu yog'ini. To'g'ri aytasiz dadasi. Zora o'g'lingizga hisob berib shu alvasidan qutulsa. Ular baribir meni kelin sifatida qabul qilishmaydi. Sen xavotir olma. Jahl usti ular shunday deyishdi. Hammasi iziga tushib ketadi. Iziga tushmasa-chi? Meni tashlab ketasiz. Nimalar deyapsan? Seni hech qachon tashlab ketmayman. O'zimdan kechsam kechaman-ku, sizlardan kechmayman. Ye, assalomu alaykum Zokir Abbosovich. Yaxshi keldingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Hazillaringiz yig'ishtiring Zarif aka. Hozir hazillashadigan vaqtmi? Qanaqa Jasur Abbosovich, nimalar deyapsiz? Men hazillashmayapman. Axir endi siz shunday katta korxonani rahbari bo'ldingiz. Rahbari? Albatta. Qo'ysangizchi hazildi. Manimcha qaynotangizni sizga bo'lgan hurmat, e'tiborlari bo'lsa kerak, a? Hay endi kimsan Zokir Abdusalomovichning kuyovi oddiy xodim bo'lib yursa yarashmas, a? Qani, xonangizga marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Tuzingizmi? Menga suv olib chiqib chaqirib ketdi.
tinchlik mi? Kayfiyatingiz yo'q? Hammasi yaxshi. Ha, xayrinisi xoladan olib turgandim mashinani. Ro'zg'orga, u bu narsa tikib bozorga sotmoqchiman. Azgina yordam bo'ladi. Men sizga aytgandim-ku. Ular baribir meni kelin sifatida qabul qilishmaydi. Men roziman. Faqat bizdan voz kechmasangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugun ishlaringiz ko'payib ketdimi? Ha, ishlarim ko'payib ketdi. Choy ichasizmi? Rahmat, bordim to'q. Ertalab meni vaqtliroq uyg'otib qo'y qilaman ishlarim. Alo. Alo. Tezroq keling. Shu erini qo'li pul ko'rib, ko'zini yo'q bosib qolgan shekilli. Bosar tusarini bilmay qopti. Oyjon, faqat menga va'da bering. Mana eshitganlaringiz dadajonimga yetmaydi. Nimaga aytmas ekanman? Aytib, uni ta'zirini berib qo'yish kerak o'zi. Bilib qo'ysin kimni qizga uylanganini. Bu bola umuman biz oilamizga ko'rlikka mos emas. Shoshilib shu bolaga tegib o'tiribsan. Endi yig'lab o'tirishingni qarab o'tdi. Oyjon, axir bilasiz-ku, yaxshi ko'raman Jasur ekanini. Yaxshi ko'rsam ursini. Menga qara. Endi shu qayoqqa debdi migajinga eringni berib qo'yib ko'z yosh to'kib o'tiribsanmi? Senga bunaqa yarashmaydi. O'zingni qo'lga olishing kerak. Agar o'sha migajindan qutulmoqchi bo'lsang, mani gaplarimni yaxshilab eshitgin, xo'pmi? Qari. Xuddi o'zingiz adasiz. Keyin oy o'ynalib ketdi. O'ynalib ketdi. Kelha, adresga gapirib qo'yinchi. Ajoyib dedi. Asal kizim meni. O'zi maniki lekin. Tanivatganini qarang adasi. Kizim. Gapirasizmi siz qalib? Gapiringchi. Gapiring. Nasa kizim? Endi har doim kelib turing adajon deb aytgan asalim. Har doim kelin onasi. O'zim ilon. Har doim sizlarni xabar olib turaman. Oy, tanishini qarang. Bilan videoni boshladingmi? Nima? Men qayerda, nima qilib yurganini bilmaydi deb o'ylaysizmi?
telefon qilsam ko'tarmaysiz, o'chirib qo'yasiz. Jonimga tegdi qamasi. Tamom, yo mani deysiz, yo o'sha megajin bilan ikkita xalomingizni deysiz. Ey, og'zingga qarab gapir. Ular meni bolalarim. Nima qilasiz bo'lmasam? Ajrashasizmi? Kerak bo'lsa ajrashaman. Ajrashing. Ha, erishgan mansabingizdan hammasi mani otamning puliga kelgan. To'ydan oldin uylanib olganingizni siz ota-onangiz bilgan, mani ota-onam bilgani yo'q. Aytaman. Hadijonimga aytaman. Xotiningiz borligini, bolalaringiz borligini. Qani ko'ramiz undan keyin. Qanaqa bajarishar ekansiz? Indamagansan haddingizdan oshdingiz. Qachon qarama kech kelasiz? Qachon qarama bahoningiz bor? Agar yana bir marta kech qolganingizni bilsam yo eshitsam boshqa kechirmayman. Shu yurishingizni dadamga aytsam, hamma narsangizdan ajralasiz. Oilangiz bilan xona vayron qilaman. Oyjon, oyjon. Nega hammam dadasi birga yashaydi? Bizni dadamiz faqat kelib ketadi. Bilasanmi canım? Bizni dadamizni juda ham ishlari ko'p. Keyin xizmat safarida yuradilar. Unda endi ketsalar boshqa ish bormi deyman. Qaniydi, har kuni uyimizda biz bilan birga qolsalar. Yopiqlik qozon yopiqlikcha qolsin o'g'lim. O'ylab ko'r. Agar kelin shu vaqtgacha otasiga seni xotining, qizlaring bor ekanligini aytsa bormidi? Hammasdan ajralarding. Xona vayron bo'lamiz, utobda xona vayron, eshityapsanmi o'g'lim? Unda nima qildingiz? Bitta yo'li. Surayodan ham, qizlaringdan ham voz kechasan. Qanday qilib voz kechaman? Siz ularni ko'rmagansiz. Bir-biridan chirin qizlarim. Men ulardan qanday qilib voz kechaman? U hali tutmaydimmi? Menga qara o'g'lim. Agar yaxshi lavozimlarga ega bo'lay, hayotim bundan ham yaxshi bo'lsin desang, men aytganimni qilasan. To'g'ri tushungin. Kelinda nima ayib? Axir ko'ryapsan-ku. U shu vaqtgacha otasiga nima uchun aytgani yo'q. Bu seni yaxshi ko'rganidan. Qo'chqorday o'g'il tug'ib berdi. Bundan boshqa yana nima qilsin senga? Endi gap bitta o'g'lim. Surayodan ham, qizlaringdan ham asta-sekin uzoqlashasan. Yo'qsa oqibati yaxshi bo'lmaydi, bolam. Kelajagingni o'yla, bolam, kelajagingni o'yla. Aycan, adamı pom tuğulgen kullargen onu soğuk kullarkenler. Bilmasam ona kızım. Hoz keladi, dadamız keladi. Tuğul top kelamiz. Dadam keldi la şekilli, işini o'zim açaman. Qarachi. Kim? Ko'chaga chiqasanmi? Yo'q, darslarim ko'p. Oyim ruxsat bermaydilar. Chiqmasang chiqma. O'zing bilasan. Mayli. Konfetlar ko'pligini. Kim aka? Hech kim. Nima bo'ldi? Hech narsa. Qorningiz ham ochib ketgandir. Men ovqatni suzay. Ojon, to'xting, yana ozgina kutinglar. Dadam bilan birga ovqatlanardik. Ishxonada ishlar ko'payib ketgan bo'lsalar, ushlab qolganlar hozir keladilar. Thank you.
Assalomu alaykum. Xolajon, dadam shu yerdamilar? Dadam ishxonalar shu yerda, ya? Biz ularni oldilariga keldik ishxonalarga. Bu yer ishxona emas. Bu yerda hech qanaqa dadang yo'q. Men senga bu yerga kelmagin degandim-ku. Qorayni ko'rsatmagin degandim-ku, nega kelding? Bularjon bularkan. Bularmi asalim? Hech kim. Bular hech kim. Menga qara, bu ikkita qizim olib kelsam. Hay, dadajon. Qani, qani bor ichkariga kir. Kir, kir. Ma, o'g'lingni ham olib kirib kel. Bor, bor. Bor, kir, kir, dadajon. Qani ketinglar bu yerda. Ketinglar bu yerda. Qizlaringni ham olib ketgin. Nima, bu qizlarimni olib kelsam, uyga kirgizishadi deb o'yladingmi? Olib ket qizlaringni, qorayni ko'rsatmagin. İkinci qadamingni bosmagin, tushundingmi? Bolalaringni ham olganda ikkinchi kelmagin bu yerga. İkkita bolam bilan qayerga boraman? Men bilmadim. Buni avvalroq o'ylash kerak edi. Qayerga boramanmish? Men qayerda bilaman qayerga borishingni? Topa, avvalroq o'ylagin edi. Sharmanda. Bor. Bu yer, bu vino uyları canım. Kim? Kim? Ben Ayca. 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 Assalomu alaykum aka. Nega keldik? Aka meni kechiring. Jon aka meni kechiring. Aka jon kechiring, kechiring. Kechiring bo'lmadi. Meni kechiring. Aka ketganda o'ylash kerak. Meni kechiring, aka jon. Jon aka. Aka jon. Thank you.
Koy kızlarım yığlamayla. Yığlama. Dadaların geldi. Ahir özler aittiler ki. Opa, 2-3 gün dursun uzağa bulan keyin kelip albatta kızlarım olup ketaman dediler. Menimce dadamızni aldab ketdilar. Nimaga unaqa deb o'ylaysan? Boya bir qizni uchratdim. Bu yerdagi ota-onalar ularni bir umrga tashlab ketar ekan. Oyjonim ko'rgim keladi. O'zi borgim keladi. Voy bolajonim, ha, bolajonim. Adajoning albatta keladilar. Uzoq bilan 2-3 kun. Ungacha bittigi borlar bilan do'stlashasizlar. Shu borlar bilan yashab turasizlar, birga o'ynaysizlar. Ungacha dadinam kelib qoladilar. Keyin sizlarni uyga olib ketadilar. Xo'pmi? Dadam bizdan albatta olib ketadilar, opajon. Albatta keladilar, albatta olib ketadilar. Xullas shu. Nima qilsangiz qiling, lekin bu uyga ularni olib kelmang. Yopiqli qozon yopiqligicha qolsin. Boshda ochilmagansa, oxirida ham ochilmasin. Menga u qizlaringizni keragi yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Boyagina boshqarmadan qo'ng'iroq qilishdi. Tinchlikmigan? Yo'q, tinchlik emasdi. Qanaqadir muammo chiqibdi hujjatlarga. Qana qilib muammo chiqishi mumkin? Siz yaxshilab tekshirmaganmidingiz buni? Adam qachon keladilar? Nargiz oyim, hozir dadamga qo'ng'iroq qilyaptilar. Hozir kelib qoladilar, sinim. Asal qizlarim. Dadamga qo'ng'iroq qildingizmi? Qo'ng'iroq qildim. Lekin dadang go'shini ko'tarmayapti, qizim. Keldim bola. Otayni topdim. Sen bilan birga keldilarmi? Nima? Meni otamni qidirishdan boshqa ishim yo'qmi? Bola. Bir muddat ko'zim ilinsa, otang tushimga kiryaptilar. Juda ham bezovtaman. Topib kel. Menga qarang. Agar xavotir olayotgan bo'lsangiz, boring siz ham yonlariga. Jon bola. Oq podar bo'lib qolma. Iltimos. Otangni olib kel bolam.
Ondan ko'ra pensiyani cho'zing. Qani pensiya? Hali olganim yo'q. Nima? Olganingiz yo'q? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Yo'q a? Agar mana bu nima ona? Bu nima? Yo, bu oldingi pullar bu. O'z bolangizdan pulni qizg'onayapsiz a? Men sizni o'g'lingizmanmi? Bu pullarga dori olmoqchi edim. Keyingi paytlar yuragim tez-tez sanchiydigan bo'lib qoldi-da bola. Ha. Bundan buyog'iga pensiyani men olaman. Qari odamga pul nimaga kerak? Mehmon keldi xonangizda. Xo'p, xo'p, rahmat qizim. Mayli qizim. Iha. Onasi? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Aha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Tinchlikmi? Sağlıklarınız yakışı mı? Umidjonga biron gap bo'ldi mı? Yok, hiç narsa bo'lgani yok otası. Ha, otur çi, kel otur. Otur. Tuzuyumsan? Oraya çür çi. Agar siz yo'q demasiz, ruxsat bersiz, ertaga mehmonga chaqirmoqchi edim. Nima deysiz? Mehmonga degani nimasi? Ay, siz ruxsat bermasiz, nima ham qilardim? Mehmonga emas. Hoziroq borib, dadamizni olib uyga olib kelamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon, yaxshi joylashib oldingizmi? Ha, juda ham yoqdi qizim. Rahmat. Muolajaga tushmabsiz-da. Yuring. Yuring, men sizni o'zim ko'rishaman. Azizlar, bizga maktub yo'llagan birodarimizning boshdan o'tgan voqealarni birgalikda tomosha qildik. Uni guvohi bo'ldik. U kishi maktub oxirida shunday debdilar. Qizlarim Shahrizoda va Muslima turmush o'rtog'imni va meni
otajon, onajon deb hurmatimizni joyiga qo'yib, ko'nglimizni olishga harakat qilishadi. Demoqchimanki, hech kim mendek mansabga ruju qo'ymasin. Mening hayotim shundaylarga saboq bo'lsin deb xatlarni yakunlatdilar. Biz ham maktub yo'llagan birodarimizni hayoti izga tushib ketgandan, farzandlari bilan birga yashab kelayotganini eshitib, o'qib xursand bo'ldik. Ilohim ota-onalarini e'zozlaydigan, Makka va Madinaga olib borib, duolarini oladigan farzandlar ko'payaversin. Yaratgandan farzandlarimizga iymon, insof tilab ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Thank you.